Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala khayri halkı Muhammedin ve ala alihi ve sahibi ecmain. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Hayrül kelami kelamullah ve hayrül hadiye hadiye Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Amma ba'd. Radalar özü bana 20 minutdan aşırmayız, 25 minutdan aşırmayız deyenimizde sebebi var. Şu bazı bir adamlarga şimolar ki kalmasın degen niyette aytilin genelde. Özü aslında eğer fakat kütarabı yapmasa bir saatten yapışı imkanatımız var inşallah. Lakin bazı bir buradalarımızdan bir takilif bol yaptır, 5-10 dakika köprü abu seyredir dedi. Bu sırada takatilerge kütarışılığa kariyemiz buradalar. Hop. Bana kalp ki talukluy bugün kasallilerden bir kançasını körüp çıkan bulduk. Bu Allah Teala'dan korkuşluk, ümit kılıçlık, hasad, arzu havas ve ucub deyen ders ettik. Yani şu derslerde bir kısaca tekrarlaşık koyduğum olsa, yani şu ucub hakkında, ucub deyen bu insanını, özünü, özü başkalarından barat görüşlük. Özüge özü baha verişlik. Bunu kibir deseyen buladı. Lakin şu ucub deyen çünkü, insan özünü başkalardan balatla bilişliği elbette bir neçe bir sebeplar bula devaitik. Pulu bilen, çırayı bilen, kuvveti bilen, ilmi bilen, hakezası bilen özünü başkalardan balat sanaçlığı. Vaitik ki insan özü yaşında bir katta bu haber işliğiyle başlayan payette şu tut da nesane bir islam koyuşluğu kereyi buladı. Bu birincisi sizi başkalardan, sizi nazarınızda balat kılıp gösterirken polis bosa, maşiniz bosa, şu bilen başkalardan özünüzü balat sana yapsın mı? Bilin ki bu nasıl Allah Ta'ala neki. Allah neki. İkincisi, ana şu sizde girerse, yakşılık hesabını eken bosa, adamlar gibi bir manfaatli iş hesabını eken bosa, bu bilen fakirlerin işe girmem ki. Mendeki bulu barlarım var o, lakin mendeki yakşılık hesablarımı yaptaması. Degen payetimizde, eğer yakşılık hesabını eken bosa, şu bilen özümüz baha verip kirleyken bosa, bileli ki, bu yaşlılıkça sarflaştırıyorum, Allah Ta'ala tavfik bergen için sarflayalımız. Çünkü huddu şu, deli yetimli başını sileyken pulizi, bir yamancaya sarflaştırıyorum, mümkün idi. Allah Ta'ala şakkaya bırak bu işi mümkün idi. Men yaşlılığım için sarflayıp yaşlı olge de, yani özümüzde vahap vermeyelim ki, Allah ahlasa, haram işleyen sarflıdır koyalım. Yani, Allah Ta'ala mahlukatlarını yaratarken, adamlarını yaratarken, onlarla hamması gibi vazifeleri böyle verdi. Burada kimdir Firavun buluş gerekirdi, kimdir Abu Cahil buluş gerekirdi, kimdir Hamza, kimdir Abu Talib buluş gerekirdi. Şimdi nasıl mı? Şimdi likulli Firavunin Musa degen çıralı gap var. Her bitti Firavun'da halak kuladırken Musa'ya buluş gerek. Sizi yaşlılıkça, ömrünüzü sarf kılışlılıkça tavfik vergenem Allah Ta'ala. İlim okuyken bu siz, okuyken bu siz, Allah'a hamd edin. Bu sizi fazla izmez. Allah'ını vergen fazla. Ve ettik ki, yani insan özü bir kirli alıyken bu sakıyken bir hariyatları bilen, eskiden çıkmasın. Hani bu işini kabul buluştaki, bulmasındaki soval var akılar. Çünkü Allah biladı. Kıyamet gününe tarazı, yani kıyamet gününe tarazını aldı. Birinci apkenle alıyken üçte kişinin bittesi alımıdır. Allah Ta'ala vergen nimetlerini isletirdi, ben de tanılardı. Sen ilim verdim. Hiç kim gibi bilmeyen ilimim. Ne makhledeyim dese, ilim okudum, ilim okuttum. Dese Allah Ta'ala yalgın yapardın dedi. Sen oğlum degen nam alış için, törlerde oturuş için, mansab alış için kıyansan. Adamlar seni oğlum dedi, karı dedi, törge çıktı. Durrençeyi aldın. Yani maksat şuydu, sür cehennem gedirdin. Yarın tuhaf mesele eşit koyuş kanaka kıyın buradalar. Bu tayyar mesele, pişken mesele eşit koyuşluğu kıyın. Yani ömrünün bir kısmını ilimge sarılıp örgenip durun örgen şey kançalı kıyın. Lakin niyeti çatap oyan için cehennemge birinci yolu alın baktırıladı. İkincisi bağlayıp gelirdi. Ne makıldın? Mesela pul vergendin başkalarına yemeğe gendin. Maçısına gendin, madrasına gendin, yetimin başına gendin. Yalgın yapırdın. Sen adamlardan aldı da Hatamtay'da gendin anda alışık için, Sahide yunvanda alışık için kıyansın. Adamlar seni Sahide de, köçeni senin namıyı bilen, namla da asfaltın sopa oyanın için, seni böyle ki şu talabini beceriştik halkla, niyetin yettiğin sürmünü dozakken. Pul topuş kıyır. Balışakasından kızganıp sallanmıyorken pulunu ahiretli hesabla alışık, ondan hem kıyın. Yani ondan hem kıyınlarsa niyeti doğru kıvalışlık. Onu hem cehennem yolu aktırırlardı. Şahit topkelerdi tarazı üçüncü olur.
Nima qilding? Ha, ey aziz, bu ilmini sarflagan bo'lsa, bu pulni sarflagan bo'lsa, bu jonini sarflagan Alloh yo'lida. Shahid bo'ldim desa, yolg'on gapirding deydi Alloh. Sen o'tib ketganingdan keyin odamlar meni shahid bo'lib o'tib ketdi deysin deb urushding. Urushda o'lding, shahid bo'lding, seni odamlar shahid dedi, mukofotini olding, surdozoqda dedi. Dunyodagi eng uchta qiyin ish niyati chatoq bo'lganligi uchun jahannamga uloqtirildi va dunyoda ular xotirjam bo'ladimikan qabul bo'lganligiga. Biz ham bu o'qiyotgan namozlarimiz, bu qilayotgan bir taqvo ibodatlarimiz hali savol birodarlar, qabul bo'ladimi, bo'lmaydimi? Agar jiddiy o'ylab ko'rsak, bu yerdagi mavizalarchi birodarlar. Bir eshitdi mazax qiladigan bir ashulla emas bu. Ah, zo'r gap bo'ldi. Mazax qildik. Nima to'g'risida gap bo'ldi islomda? Va mazax qildik. Yurda zo'r masala bo'lyapti. Bu yerda gapirilgan gapdan xulosa chiqish kerak. 1 2 3 hayotda amal qilishlik uchun eshitish kerak. Agar shunga harakat qilmasak eshitmaganimiz yaxshi. Chunki qiyomat kunida yelkamizga yuk bo'ladi bu. Eshitgansan, bilgansan. Biz ummatdan 3 ta gunoh ko'tarilgan birodalar, yozilmaydi bizga gunoh. 3 ta gunoh bor, yozilmaydi. Bittasi bir gunohidiki, bilmasakansiz gunohligini qilib yurar ekansiz. Sizga gunoh yozilmaydi, chunki bilmasiz. İkinci günah var ki, bilerdiniz günahlıgını, esten çıkarıp koyuyorsunuz, koyuyorsunuz haligini. Şamdan muhak olsa boğmasın diye ki, hemen namazdı. İzden çıkıp kaptı, yazılmıydı. Ve mecbur bolu kılınken günahım yazılmıydı. Mecbur bolu kalıp köç koyakını yemesi, ölüp kalabiyen basız mı, başka avukat yok oğlum. Şimdi bilgenizden ki, hemen yazıladı. Eşliyken narsamız yük boladı bu arada ülkemizde. Bugungi suhbatdan kibr degan narsani ma'lumot olib chiqib ketamiz inshaalloh. Mana kervozlikni dorisi 4 ta bo'ldi. Sizdagi narsa Allohniki. Shu sizdagi narsani yaxshilikka sarf qildirayotgan Alloh hali qabul qildimi? 4-tinchisi agar kerilish mumkin bo'lsa shaxsan o'zingizni narsangiz bu nima esiz? Gunohlaringiz. Gunohingiz bilan kerilaring. Demak, hech kim o'ziga o'zi baho berib kelishlikka haqqi yo'q bo'lajalar. Bugungi gaplashadigan mavzuimiz ana shu qalb kasalliklaridan bo'lgan kibr haqida. Kibr. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga bir kishi keldi, aytdiki: "Yo Rasululloh" dedi. "Mana ko'ryapsiz, Xudoim meni de chiroyli qilib yaratgan, kelishgan basavlat chiroyli odam bo'ladi. Hammadan chiroyliman" dedi. Endi dedi, "Shu o'zim chiroyli bo'lib ajralib bitta bo'lib turganimda kiyimim ham boshqalarnikida ham bo'lishini xolamayman. Kiyimim ham bitta bo'lib turishini xolayman, chiroyli kiyinishni xolayman. Shu kibrmi?" dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdi, albatta Alloh taolo bir bandaga bir ne'mat bergan bo'lsa, shu ne'matni bandasida ko'rishlikni xohlaydi. Alloh taolo chiroyli bir badanda chiroyli bir jasadni bergan bo'lsa, chiroyli qilib olishligini xohlaydi. Alloh taolo bir bandaga ozgina bir dunyo bergan bo'lsa, o'sha infoq hisob qilayotganligini ko'rishlikni xohlaydi. Qodir bo'lib turib, birodarlar, qodir bo'lib turib. Haligi bor o'sha odamlar baxilligi tufayli tashqariga chiqarishni xohlamaydi. Na bola chaqasiga egizadi, na atrofiga foydasini tegizadi. Bor, qo'ni-qo'shningizga ham maslahatmaydi, qarindoshingizga ham maslahatmaydi. Berdi va bo'ldi, atrofiga sarf qilishligini xohlaydi Alloh. Ko'rishligini xohlaydi bandasi shu narsani. Rasulati yo bu kibr emas dedi. Kibr, kibr degani ikkita narsa deb aytdi. Batarul haqqi va humtunnas. Kibr degani mana kervozlikni tushundik, o'ziga baho berishlik. Kibr, haq gap gapirilganda unga ko'nmaslik va odamlarni mensimaslik, ularni hurmatini joyiga qo'ymaslik kibrdir. Ikkita narsa ekan. To'g'ri gap gapirilganda unamaslik va odamlarni mensimaslik. Bu shunaqa bir og'ir kasalki, qalb kasalliklaridan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadi: "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu zarratin min kibr." Mehardarining kibr boshqa rivoyatda qalbida bug'doydagi donachalik yoki zarrachalik kibri bor odam jannatga hargiz kirmaydi deydi. Kibr degan shunday bo'ldi. Odamlarni mensimaslik. Kiyimi sal chiroyliroqmi? Deroq endi mensimay qo'yasiz. Mashinangizda semizroqmi? Hamda to'xtatmay qo'yasiz. To'xtab olasiz, qizilgan va hokazo. Bilamiz endi uni. Odamlarni mensimaslik, ozgina bir mansabga yetishib qoldingizmi? Bo'l beradi. Bu juda og'ir hadis birodalar. Zarracha kibri bo'lsa deydi. Kimda kibri yo'q? Mana aytayapmiz, albatta ro'paramizdagi odamni o'zimiz ya baladda bilan, "Meni hunarim bor" deymiz. "Meni diplomim bor" deymiz.
Men rus tilini yaxshi bilaman deymiz. Men Qur'on yodlaganman deymiz. Men tushunaman deymiz. Albatta bitta narsamiz bor. Boshqalardan nimamiz bu bilan? Ustunmiz. Mana Husayn ibn Ali roziyallohu anhu payg'ambar alayhisolamning nevaralari bo'ladi. Agar kerilish bo'lsa, mana shu kishi kerilish kerak. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nevarasi. Kamula minar rijal kasir va lam yakmul minan nisa illa arba'atun rasululloh. Ayollarda juda erkaklardan juda ko'pchiligi kamolat darajasiga yetishgan. Ayollardan faqat 4tasi dedi. Shundan bittasi Fatima binti Muhammad. Bobosi Muhammad alayhisolam. Onasi Fatima ona, dadasi Ali ibn Abi Talib karamallohu vajha. Agar kerilish bo'lsa, sharaf bo'lsa, nasl-nasab bilan bir faxrlanish bo'lsa, Husayn ibn Ali ga yarashadi. Ko'ringlar kimlar qanaqa odamlar bo'lgan. Otini berib ketsa ko'chada, bir 3-4 ta kambag'al odamlar yo'lni bo'yiga shu ozgina topgan narsasini yerga qo'yib, turpoq ustiga ovqatlanishayotgan bo'ladi. "Ey Abu Abdulloh" dedi. "Ovqatga qarang" dedi. Ya'ni taklif qilishganda otdagi odam birodarlar. Otidan tushadi, baylab o'tirib, haligilarda faqaroni ovqatidan hazar qilmasdan, hamashida o'tiraman, men demasdan akalar yeb ichib o'tirib, sizlarni da'vatingizga labbay deb javob berdimi? Ancha endi yuringlar bizkiga. Meni ham da'vatimga labbay dedi. Hali kambag'alarni olib borib, uydagi bor narsasini olib qo'yib, ularni mehmon qilib jo'natdi. Biz otamiz palonchiyib bo'lsa, opalarimiz palonchiyib bo'lsa bo'ldi. Biz ancha-muncha joyga chaqirilsak ham bormaymiz. Ay, men o'sha boraman. Hamma chaqirganki boraversam. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda marhamat qiladi. Salatatun la yukallimuhumullohu yawmal qiyama va la yanzuru ilayhi va la ahum azabun alim. 3 toifaga Alloh taolo qiyomat kunida nazar qo'ymaydi va ular uchun alamli azob bo'ladi, ularni gunohlardan poylamaydi. Birinchisi Shayxun zanin va malikun kazzabun va aylun mustakbir. Zinokor chol birinchisi Alloh taolo unga hech qachon rahmat nazar bilan qaramaydi deyapti. Qarib qolgan lekin zinodan tiyilmagan. Ikkinchisi kazzob podshoh deyilgan. Yolg'onchi podshoh. Uchinchisi mutakabbir kambag'al. Endi boydi-yu puli borligi uchun kelyapti deb nazarimizda yarashakanga o'xshaydi. O'zi boyda ham haqli kelishlikka. Endi kambag'al bo'lib turib mutakabbir bo'layotgan bo'lsa, Alloh taolo bunga hargiz nazar bog'maydi. Mana boshqa hadislarda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadi, menga jannatga kirgiziladigan 3 ta odam bilan do'zaxga kirgiziladigan 3 ta odam ko'rsatilindi dedi. Ular birinchisi jannatga kiradigan 3 ta odamning birinchisi shahid kishi, Alloh yo'lida jihodda shahid bo'lgan. Ikkinchisi bir qulki dunyoda qulchiligi dunyoda bir bandaga qul bo'lishligi Allohning ibodatdan to'sgan emas. Ya'ni tijoratni to'sib qo'ymagan desak ham katta gap bizga birodarlar. Biz tijoratimizni, dunyoyimizni, kasb-ikorimizni quli bo'lib qo'yganmiz. Oshib qolsa boramiz vaqt masjidga. To'g'ri kelib qolsa bir darsxonada o'tirib qo'yamiz. Ha desa ishlar ko'payib ketdi. Sizning ishingiz ustingizda xo'jayiningiz. U ruxsat bersa darsga borasiz, ruxsat bermasa darsga bormaysiz. Shunday emasmi? Juma ham bormay qo'yganlar yo'q emas. Juma kuni savdo yaxshi bo'ladi deb. Ikkinchi jannatga kiradigan odam bu qul, lekin xo'jayinining quli bo'lib turib, banda birodi qo'lida bir mulk qatorda bo'lib turib ibodat qilishdan to'sib qola olmagan. Demak, tijoratni quli bo'lib qolmaydi akalar. Uchinchisi serfazand kambag'al, lekin Alloh bergan kuniga shukr qilib yashaydigan kambag'al, birovga dardini aytmaydigan kambag'al. Jahannamga kirgizilgan 3 ta odam bu zolim amir, qo'lida puli dunyosi serob bo'lib turib, zakot bermagan, sadaqa bermagan boy va mutakabbir yana aytilgan kambag'al deyildi. Alloh taolo 3 nafar bandani yomon ko'radi. Yana 3 nafariga bo'lgan ularning g'azabi Allohning g'azabi qattiqroq. Alloh fosilni yomon ko'radi. Agar bu fosil yana oqsoqol bo'lib turib, yoshi katta bo'lib turib, gunohdan uyalmasdan gunoh qiladigan fosil bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo bu cholni fosillarni ichidan ko'proq yaxshi ko'radi. Alloh baxilni yomon ko'radi. Lekin bu baxil yana boy bo'lib turib baxillik qilayotgan bo'lsa, Alloh bu baxillarni eng yomon ko'rgani shu bo'ladi. Alloh taolo mutakabbirni yomon ko'radi. Endi bu kambag'al bo'lib turib yana mutakabbir bo'layotgan bo'lsa, eng yomon mutakabbir
kambag'alni da gapirib bo'ladi. Alloh taolo 3 toifani yaxshi ko'radi, yana 3 toifani, yana 3 toifasi borki, Allohga ko'proq yoqadi ular. Alloh taolo taqvodor bandani yaxshi ko'radi. Endi bu taqvodor, ya'ni yoshlik davrida taqvo qilayotgan bo'lsa, Allohga eng mahbub bo'lgan taqvodor. Qari odam xolasa, xolamasa birodarlar masjidga yuguradi. Ishonaveringlar. Nonushtaga chiqish kerak bo'ladi. Xato lozimatga chiqish kerak bo'ladi. O'sha boradigan joyi yo'q. Haligi yoshligida ulpatchilik qilgan ahmoq jo'ralar o'lib ketgan bo'lsa, tirik qolganlari masjidda yuribdi. Iloji yo'q bormaydi. Endi yoshligida hamma buzuqchilikka qodir bo'lib turib, qo'lini ham, belini ham, cho'ntagini ham quvvat yetib, Allohdan qo'rqib, taqvo qilayotgan banda bo'lsa, yosh yigit. Taqvo davlatidagi eng yaxshisi shu bo'ladi. Yigit deganda biz albatta 25 gacha tushunmaylik akalar. 40 gacha bo'lgan odamni islomda, arab tilida shab deyiladi, yigit deyiladi. Bu yerda yigitlar ko'p, xudo xolasa. Alloh taolo sahiy bandani yaxshi ko'radi. Endi bu sahiylarning ichida yana kambag'al bo'lib turib sahiy bo'layotgan bo'lsa, bu sahiylarning eng zo'ri bo'ladi. Alloh taolo kamtar insonni yaxshi ko'radi. Kamtar odamni, mutakabbir bo'lmagan odam. Endi shu kamtarlarning ichida yana boy bo'lib turib, puldor bo'lib turib, siniq bo'lsa, kamtar bo'lsa, kamtarlarning eng kamtari shu bo'ladi. Kambag'al endi kamtar bo'lsa, yarashaveradi unga. Yo'q endi kamtar bo'lish kerak yo'q. Endi boy bo'lib turib kamtar bo'layotgan bo'lsa, cho'qqa yarashmayapti shu odamga. Nazarimizda ajib, mana shu odam qoyil qolish kerak, shuncha puli bo'lib turib, kichik ber deydi. Biz o'zimiz hayron qolamiz bu odamga. Alloh taolo kamtarlarni eng yaxshi ko'rgani, boy bo'lib turib kamtar bo'lganni yaxshi ko'radi. Mana salaf solihlar qanday bo'lganlar? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjulloha wal yawmal akhir va zakarallohu katiran. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqida Alloh aytadi: Kim Allohga va qiyomat kuniga iymon keltirgan bo'lsa va ko'p Allohni zikr qiladigan bo'lsa, Allohni payg'ambaridan ibrat olsin deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam butun ummat, butun yer yuzini tashvishi yelkasida bo'lib turib, bir kampir kelib, sizda gapim bor deb qo'lidan yetalab bir chekiga tortsa, haligi kampirning orqasiga ergashib ketavergan Rasululloh. To'xta. Demagan bizga o'sha. Turib turing hozir 10 minut. Ayniqsa bir qo'limizga amal tayib qolsa, bir nima deydi? Doktor bo'lsak, doktorning priyomiga borgan bo'lsak, domla bo'lsa, domlaning ofisiga borgan bo'lsa, turib turing deymiz. Ya'ni ko'proq turgizishlik bilan narximiz oshadi biz. Yana haliga xolani chekasida bir stolimiz bo'lsa, haliga ozgina bir yarim soat o'chirib kutib kirgandan keyin yana bir hayvatimiz oshadi. Allohga osiylik qilishlik hisobiga hurmatimiz oshishini xohlaymiz. Hadislarda keladi, Alloh uchun o'zini kamtar tutgan bandani Alloh azizligini ko'taradi faqat deydi. Rasululloh siniq odam bo'lgan, kamtar odam bo'lgan. Mana hadislarda marhamat qiladi, kim jundan bo'lgan kiyimni kiysa, ya'ni sodda kiyinsa degan, endi jund deganda biz o'z zamonda hozir u to'r kelmaydi bu. Va otni kiyinsa, o'zini kamtar tutsa, eshakni minsa deydi. Ya'ni kichkinaroq mashina mingani uyalmasa deyapti. Tushunyapsizlar. Qo'yini yoki eshkisini o'zi soqsa, ya'ni uy ishlari bilan shug'ullansa, oilasi bilan o'tirib ovqatlansa. Ya'ni kechki paytki klublarga borishlik madaniyat taraqqiyot belgisi yo'q. Oilasi bilan o'tirishlikda bir eskichilik saqlab qolaydi. Shunga bir shunga zamonda yashayapmiz-da. O'shunga palon restoranga boramiz. Ko'ryapsiz televizorlarda. Uyda ovqat qilinmaydi, uyda o'tirilmaydi. Ba'zi taraqqiy topgan mamlakatlarda kishining uyida oilasi bilan bola-chaqasi bilan o'tirib ovqatlanishligi kibrini yo'qligiga bir dalolat bo'ladi. Savoda o'tirsa bo'ladi puli bor. Miskinlar bilan o'tirishidan uyalmasa, Alloh taolo bu kishini qalbidan kibr degan kasalni o'chirib tashlaydi. Muso alayhisalom Alloh taolodan so'raydi: "Parvardigor, seni bandalar ichidagi eng yomon ko'rgan bandang qaysi?" deganda aytadiki: "Ey Muso, qalbi kibr bilan to'lgan, tili g'aliz bo'lgan va iymoni zaif bo'lgan, qo'li baxil bo'lgan kishi men uchun eng yomon ko'rilgan kishi" deydi. Ya'ni baxil, iymoni zaif, tili g'aliz va qalbi kibrga to'lgan kishi. Mana hukamolar kibr haqida aytishadiki, "Samaratul qanoati roha va samaratut tawadi al-muhabba." Kibrda aksidagi sifat bu nima? Tavozu, kamtarlik.
Kim qanoatli bo'lsa, qanoatni meyvasi nima desa, rohat deydi. Qancha bo'lishdan qat'i nazar, bergan kuniga rozi bo'lib yashasangiz, rohatda yashaysiz deyapti. Kamtarlikning meyvasi muhabbat deydi. Kamtar odamni hamma yaxshi ko'radi. Kamtar odamni hamma yaxshi ko'radi. Mana Mutarrof ibn Abdullohning oldida Mulhib ismli bir Hajjoj ibn Yusufni generallardan bittasi otini nihoyatda bir hali oldini ko'tarib kishnatib shunaqa qilayotganda, "Ey Abdulloh" deydi. Abdulloh bu yerda Mutarrof ibn Abdulloh aytadiki, "Bu turishing Allohni rozi qilmaydi" desam, menga qarab turib, "Meni taniysanmi?" deydi. Ya'ni general. "Meni taniysan, taniyman" deydi. "Asli axlatsan. Ko'milganda to'ldir axlat olasan, qoningda to'ldir najosat uchay yurasan, taniyman seni" deydi. Deganda har odam kimligi esiga tushadi-da, sekin otini to'rayog'iga qo'yib, sekin ketib qoladi. Ya'ni birodarlar, chiylatib jilayotganinglarda, semiz mashinalaringizda, signalni bo'ketirib o'tayotganinglarda, esingizdan chiqmasin, esimizdan chiqmasin. Aslimiz nutfa, ko'milganda bir mashina bir qabrga to'la axlat olamiz, qonimiz to'ldir axlat. Nimamizga kelamiz? Nimamizga kelamiz? O'sha ozgina Alloh berib qo'ygan dunyoda odamlarga ko'z-ko'z qilibdi. Shunaqa odamlar bor ekan, betiga ayta olgan ekan shunaqa mutakabbirlardir. O'shuncha ular tiyila olgan ekan. Bizda hozir kamayib ketgan xona, qo'y deydi. Yomon ko'rinib nima qilaman deydi. Dushman orttirib deydi. Meni ummatim deydi Rasululloh. Zolimga ey zolim deyishlikka yaramay qoldimi? Assalomu alaykum degan ekan. Mahallasiga kecha chiqqan g'itmayka, ey sekin ol yur mashinada deyolmayapmizmi? Quvvatimiz yetmayaptimi? Assalomu alaykum birodarlar. Ha desa dadasi boy o'g'li. Bitta yosh bolaga gapira olmaymiz. Ey boshqasini qo'ya oling endi. Mana har bitta odam faxrlanish kerak, nima bilandir? Nima bilandir bir kerilish kerak. Hukamolar aytadiki, mu'min bandani faxrlanadigan narsasi nimasi? Dini. Dini bilan faxrlanadi. O'zini iymoni bilan aziz deb biladi. Robbisi bilan faxrlanadi, dini bilan o'zini aziz deb biladi. Munofiqchi. Munofiq o'zini nasl-nasabini gapirib turib keriladi va o'zini puli bilan aziz deb biladi. Demak, uni puli yo'q bo'lgan kuni xor bo'laveradi. Puli yo'q deb tepkilayaptimi? O'zini puli yo'q bo'lib qolganini tepkilasa rozi bo'ladi. Chunki pul yo'q odamda nima qilsa bo'laveradi u uchun tepkilasa bo'laveradi. Demak, biz qaraylik. Biz nimamiz bilan faxrlanyapmiz? Robbimiz bilan o'zimizni faxrlanib, dinimiz bilan aziz deb bilyapmizmi? Yo yo'q. Wala tahinu wala tahna wala tahinu wala tahsanu antum al-a'launa in kuntum mu'minin. Alloh taolay aytadi, "Ey sizlar" dedi, "xafa ham bo'lmanglar" dedi. "Tushkunlikka ham tushmanglar, sizlar oliysizlar" dedi. Agar kim bo'lsanglar, mu'min bo'lsanglar. Mana bir qancha oyatlar, bir qancha hadislar keltirilgan. Gapiramiz desa gap ko'p. Mana quyidagi bitta hadisda aytmay ilojimiz yo'q. Qo'y endi, gapirib nima qilaman deymiz, bari olmaydi gapini. Firavnda ham firavn qilgan qavm bo'ladi birodarlar. Nima deysa, xo'p deysa, o'rgan nima desa, oxiri Robb ana robbukum, men sizlarni oliy parvardigoringlarman deb bo'ldi. Diqqat qilaylik. Iza ra'aytumul mutawadi'ina fatawada'u lahum. Agar kamtar odamlarni ko'rsanglar dedi Rasululloh. Kichikpel, siniq odamni ko'rsanglar, kamtarona muomala qilinglar ular bilan. Biz ikki qo'llab kelib, ikki marta ko'rishib qolsa, o'sha haliga shotta bunday qilib qo'yaramiz. O'zini kamtar tutyapti-da. Kamtar odamni ko'rsanglar, kamtarlik qilinglar. Agar fayda ro'aytum mutakabbirin fatakabbaru alayhim fa inna zalika lakum sigor va madalla va lakum bizalika sadaqa. Agar mutakabbir odamni ko'rsanglar, o'zlariga qarasha kibr bilan muomala qilib qo'yinglar. Albatta bu kibr bilan muomala qilishinglar ular uchun xorlik va ibrat, sizlar uchun sadaqa o'rnida o'tadi deyapti. Shior birodarlar. Oladigan bitta narsamiz zar narsalardan. Mutakabbir odamga o'zidaqa muomala qilib qo'yishlik savob bo'lar ekan. Siniqlik hammaga siniqlik emas. U nasronlar aytadi, 10 betingni urib bersa chop beting. Unaqa gap yo'q islomda. Agar hamma chop betingni urib bersa, urib yuraveradi hamma. Mutakabbirmi? Kibr qilyaptimi? U farqi yo'q, u puli bormi, puli yo'qmi, o'ziga yarasha muomala qilib qo'yavering.
Assalomu alaykum desangiz, nima deb ko'rishyaptimi? Bermay qo'ring, qo'lingizni qarasin sizga. Nima qo'lim bermayapti? Una qila olmaymiz biz. Qo'y deymiz. Biz qo'ymiz akalar. Yoki bo'lmasa qo'lini berib ko'rishmagan o'sha qovormaydi-da. Qaraydi. Bir-birimizga qarab ko'rishadi, birodardan keyin safar shunaqa qilmaydi. Chunki ma'da zarurat odam turibdi. Bu bilan gaplashsa va bu zarur narsa bo'ladi. Demak, birodarlar, mutakabbir odamga o'ziga yarasha muomala qilib qo'yishlik sadaqa o'rnida o'tadi. Xo'p. O kamtarligimizni qadan bilamiz. Bizda kibr yo'qligini qayerdan bilamiz desa, ulamolar aytadiki, salomni birinchi bo'lib siz bersangiz, assalomu alaykum, kattadir, kichikdir. Rasululloh birinchi salom bergan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'lini tortib olmagan nariga odam tortmagunicha. Rasulullohni qabul aziz inson bormi yer yuzida? Assalomu alaykum deb turib, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yuziga qarab tabassum bilan ko'rishganda qo'lini birinchi tortmagan. Qaranglar, bo'lmasa ish ko'p. Ish ko'p. Bizdan ham ish ko'p Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Lekin mana shunday bir axloq egasi bo'l. Innaka la ala xuluqin azim. Buyuk axloq egasisiz. Birinchisi, ro'parangizga kelgan odamga birinchi bo'lib salom beryapsizmi? Demak, kibr yo'q sizda. Ikkinchisi, majlisga kirib o'tirsangiz, pastroqda o'tirib qolganingizga ham rozi bo'lavergan bo'lsangiz, demak, kibr yo'q sizda. Nonushtaga bordingiz, eshikdagi turib qoldingiz, ozgina kutib. Yana eshikdagi o'tirib qoldingiz, rasali qanday tayyorlagan? Odatda siz to'rga chiqib o'rgangan edingiz, sizning hurmatingizga loyiq muomala bo'lmadi. Shu yerda g'azabingiz kelyaptimi, birodar? Bilib qo'ying, sizda kibr bor. Va uchinchi belgisi, sizni taqvo va yaxshi kishi ekanligingiz, taqvo kishisi, yaxshi kishi ekanligingizni zikr qilishliklarini xohlamaysizmi? Shu kibrni yo'qligini belgisi. Muhtashini xohlamaysiz. Bitta quloq ushlab turadi baribir. Sakizda gap ketyapti shu yerda. Yaxshi ustaligingiz yoki qandaydir polvonligingiz, mohligingizdan gap ketyapti, bitta quloq shu yerda. Mana gaplashyapsiz, quloq eshityapti. Mana shu kibrni borligi belgisi birodarlar. Ha, moqtashni eshitsiz, demak odamlar meni tanolyapti ekan, demak maqsam bo'lar ekan, kibr qilsam bo'lar ekan. Qisqa, salomni birinchi bersangiz, pastroq o'tirgan joyda rozi bo'lib qo'yaversangiz va odamlarning maqtashligini xohlamasangiz, bu tavozuni belgisi. Mana jicha sabr qilasizlar birodar. Mana domla imom aytib ketdi, bir yilda bir o'tiramiz birodarlar, mana shuna qilib. Boshqa oilalarda uxlayapmiz, televizorlarda ko'ryapmiz. Birodarlar, rizq haqida dars o'tamiz inshaalloh endi 3-4 kundan keyin. Rizqimizni tirtaytiradi televizorni ko'p ko'rishimiz. Aniq bilinglar. Aniq bilinglar. Paqirdagi suvingizga mushtga tosh tashlasangiz, mushtga suv chiqib ketadi tashqariga. Shunday emasmi? Agar kalladek tosh tashlasangiz, kalladek suv chiqib ketadi tashqariga. Qalbimizga qancha gunoh mansab ko'payib bersak, rizqimiz shuncha tirtayadi. To'g'ridan to'g'ri aloqasi bor. Televizorni kamroq ko'raylik. Xususan mana doim aytib o'tdi, borasiz kino ko'rasiz yoki konsert 2 gachacha siz uchun degan konsert bo'lar ekan, subhanalloh. Kim ko'radi shu mahalda? Ya'ni uni zakat qiladi odamlar tug'ilgan kuniga pul berib. Qol qolish kerak. Kimga ko'rsatyapti buni? Muammoni bo'shligidami? Televizorga shoshilmaylik. Umar ibn Abdulaziz xalifa o'tirgan paytida uyda bir mehmon bor edi. Umar mana payg'ambar Hazrat Umarda nevaralardan bu kishi. 5-chi xulofa roshidin deyiladi. Xat yozib o'tirgan bo'ladida chiroqni yog'i tugab o'tishga yaqin bo'lganda turaysa hali mehmon kabi amiral mo'min xalifa bu. O'sha davrdagi eng katta, o'sha zamonda eng katta podshosi bo'lgan xalifa Umar ibn Abdulazizni o'rda o'tirgan odam, siz qo'ying men yog'ini quyib qo'ymasam o'tiring deydi. Mehmonni ishga solishlik bu erkaklikning belgisi emas deydi. Ya'ni musulmonning iymoni belgisi emas, turadida to'ysa, xizmatchingizni chaqiring bo'lmasa deb xijolat bo'ladi desa, qo'ying dedi, o'yida endi dedi, ko'zi ketdi deydi, o'g'atmaylik deydi. Xalifa birodarlar. Shanba olib kelib qo'yib, o'tirib yozsa, yo'q qo'yib. Qarang deydi, shu o'zingiz turdingizlar desa, turayotganim ham Umar edim deyapti, o'tirganim ham Umar edim dedi. Odamlarning gapi bilan obro'yimiz tushib, odamlar gapini ko'tarmaydi, bizning obro'yimizni Alloh ko'tarsin deydi. Umar ibn Abdulazizning uyiga bir odam boradi. Borsa, bir ayol kir yuvayotgan bo'ladi, bir kishi devorga lochoqlayotgan bo'ladi. Bu xizmatchilar deb o'yladida, Amir al-Mo'minning bormi desa, hozir chaqirib qo'yaman deb ayol aytadi, qo'lim loyga bulab keladi, Amir al-Mo'min. Xizmatchi yo'mi uylarda deydi.
Halife akalar. Uyatdan uy işini qilasiz. Kibir u. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uy ishlarini qilishlikda ayollarga yordam bergan. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu mana Shom Quddus deyiladi, fath qilinganda Yerusalim akalar. Kalitni Hazrat Umarni o'ziga beramiz deb turib, nasorolar berishmaydi. Fath qilgan qo'shin boshlig'iga Umar kelsin deydi. Hazrat Umar tuyasini minib chiqadi bitta xizmatchi yigiti bilan 1 kilometrdan almashishadi. Tuyani 1 kilometr bu minadi, 1 kilometr xizmatchi minadi. Quddusni eshigiga yaqinlashganda xizmatchi bola qul bolani eshitib, mana tuyani minishlik navbat kelib qoladi. Quduqqa boradi, Hazrat Umar suvni oladi, tevaga uzatadi. Ey akalar, xalifa u Umar roziyallohu anhu. Uchinchi Umar odil, undan burun ham undan keyin ham bunaqa hali poshsho bo'lmaydi deydi g'arb tarixchi olimlari. Yamiran mu'minin deydi Abu Baydat ibn Jarroh chiqadida shaharning kattalari deydi, sizni kutgani chiqib kelyapti deydi. Buni hali kiyishingiz yarashmaydi deydi. Desa aytadiki, "Ha, tevadagi madadga tushing, men roziman" desa, "Sen rozi bo'lsang ham teva rozi bo'lmaydi" deydi. Tuyani yetalab kirganda ana shu Quddusdagi Nasroniy rohib aytadi, "Mana bu" deydi. "Bizning kitoblarimizda yozilgan" deydi. Kalitini oladigan kishi Quddusga xizmatchisini tuyasiga o'tkazib o'zi yetalab keladi deyilgan deydi. Bashoratlar bo'ladi bu narsa. Ana birodar qanaqa insonlar bo'lgan. Biz kimlardan ibrat olyapmiz? Kimlarni o'zimizga kumir deb bilyapmiz? Biz tariximizni o'rganaylik-da. Musulmonga payg'ambarlardan, sahobalardan, tobiinadan tashqari hech kim ibrat bo'lishiga iziga ham yaramaydi. Lekin kimlarni bizga ibrat qilib ko'rsatishyapti hozirgi zamonda? Palonchida qabulinglar. Chiqyapti futbolkalarga har vaqt olib suratlari, kiyib yurib pisiroq qilib yigitlar. Hatto ki kiyayotgan kiyimimizni ham palonchi palonchi yetib kelgan ko'ynagi bormi deb ko'ynagini so'raymiz. Palonchi palonchi yetib kelgan razrizi bor, kasbimiz bormi deb so'raymiz. Kimlar yoshash harakat qilyapmiz? Biz o'zimizni kimligimizni bilsak, kim bizga ibrat bo'lishini ham bilardik. Salmon Farsiy roziyallohu anhu mana Madinada voliy bo'ladi. Ko'chaga chiqib tursa, sodda kiyim olganligidan, oddiy yurganligidan bir bor ozgina bozor qilgan bo'ladida, Salmon Farsiyni tanimay, bu anaqa hammollardan shey ko'tar deydi. Ko'taradi. "Ey to'xta, men amirman" demayapti. Rasulullohning madrasasida dars o'qiganda ular. Ko'tarib ketyapti. Oldi ketyapti hali boyvachcha. "Assalomu alaykum" deb hamma salom beradi talibolga. Hali boy alaykum assalom ketyapti shunday qilib. Orqada kimligini bilmaydi. Hamma salom beradi to uyga yetguncha haligi odam kimligini bilmaydi. Hamma salom oxir-oxirda bir bitta odam salom beradi. "Assalomu alaykum ya amiral mu'minin" deb boradi. Shunday qarasa Salmon Farsiy ekan. Kamtalikni ko'ring. "Ey kechirasiz, Alloh sizni isloq qilsin, bilmay qolpa" deganda ayt uyinga olib borib beraman deydi. "Sen menga ish buyurding, men yetkazib qo'yaman. Musulmonlik burchim" deydi. Sig'miydi qilgan. Sig'miydi. Chunki biz aqlimiz bunaqa narsalarni sig'dira oladigan bo'lib tarbiya topmadik. Shunaqa bo'lgan odamlar bo'lgan. O'shuncha Umar ibn Abdulazizlar davrida bo'rini qo'ydi, bo'ri olmagan ekan. Rivoyatlar qilinadi, cho'pon haydab yursa qo'ylar atrofida bo'ri yuradi, itni singari xizmat qilib. Ya bu itmi, bo'rimi desa, bo'ri deydi. Adolat qoyim bo'lganda mana shu zulm bo'lmas ekan koinotda birodar. Osha roziyallohu anhu uyiga bir ayol kishi kirib keldi. Kirib keldi-da, muhatta bir tili xunik, behayo ayol oladi. Payg'ambarimizni cho'kka tushib, yerga ovqat qo'yib, ovqatlayotganini ko'rdi-da, "Ey" dedi, "Mohirlar mana" dedi. Bu payg'ambar deydi, o'zini qulga o'xshab o'tiribdi, qulga o'xshab yeyapti deydi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadi, "Ana abdun, ajlisu kama yajlisul abd va akulu kama yakulul abd." Men deydi, qulman deydi. Quldaqa o'tiraman, quldaqa yeyman deydi. Hali aytadiki, "Ovqatingdan bermaysan menga" deydi payg'ambarimizga desa, "Ol" deydi. "Qo'ling bilan egizib qo'y menga" deydi. Rasulullohga qilayotgan muomalasini qarang. "Qo'ling bilan egizib qo'y" deydi. Payg'ambarimiz qo'limiz bilan egizib qo'yadi. Yeb o'tirib, "Og'zingdagidan ber menga" deydi. Payg'ambarimiz chaynab turgan ovqatni chiqarib beradi. Kamtalikni ko'ring. Payg'ambarimizni so'lagan ashyo ovqat qoniga tushligi bilan hayo degan narsa o'tib qoladi ayolga. Umrini oxirigacha bitta erkak kishiga tikka qaramasa o'tgan bo'lar ekan.
Rasululloh shunday bo'lgan, sahobalar shunday bo'lgan. Hazrati Ömer davrida sahobalar shu atasini ko'rmayapti bir sahobani bir shaharga vali bo'lasiz dedi, jo'natadi. Shahar kutib turadi. Bugun kirib keladi, ertaga kirib keladi, kutib tursa bir odam eshigiga mingan, bitta qo'liga tuz tushirgan, bitta qo'liga qattiq non ushlab, tupurga suvni namlab, tuzga tegizib yirib yeb kirib kelayotgan bo'ladi. Hiç kim parva kimini kirip getirdi. Kimse şaharda hamasını çıkardı. Kaçıp çıkardı. Kimi kütüyorsunlar dese falan çene deydi. Ömer bizge vali kılıp çıkardı. Benim de şu deydi. Burada da kent aleyhi köy yapısını kanaka boyken. Bana şu kişilerden Allah razı boyken. Ola da kibir boğmayken. Bizde var kibir. Tuz açıcı bir bilgisi ettik. Salam birinci versiz. Pastırak oturup kasıcam razı boyken bu ses. Ve. Demek dedi üçüncüsünü. Maktav eşliğinde halamasız. Kibir diyor yine alamadlardan değil. Kibir, şimdi keser ki kişini cennetten tosup koyabiliyen keser. Kibir buradalar, Firavun, Korun, Haman görsüken kafirlerdir fiilleri. Allah-u Teala hadis kudüsü deytadı. İnnel azamete idari vel kibriye uridai femen nazani fi ahirin minhuna alqaytuhu finnar. Kibir deydi. Mene redayim, azamet, büyüklük, mene libasım. Kim bana şu iki tane seni menden talassa, unga xorni libosini kiygizaman deb bir rivoyatda, bir rivoyatda jahannam yo'loqtiraman deydi. Kibr Allohga xos birodarlar. Pulimiz bilan kelyapmizmi, ilmimiz bilan kelyapmizmi, quvvatimiz bilan kelyapmizmi? Ko'zimizni katta ochaylik. Bu bizni jannatga olib keladigan sifat emas. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.